1-iyul, qaranglar, Bagima 002da kech bo'lishiga qaramay, yana bitta klientimizga shunaqa komplekt yig'ib beryapmiz. Mana shunaqa bagimamizdan xarid qilib oldilar. Ikkita meva, ikkita shokolad, sakkizta chaqu, qo'yma tillalar bilan ishlangan shunaqa chiroyli modelda bo'lgan сервировка mizdan xarid qilib oldilar. Mana bu yerda tekshiryaptilar. Qalay, Keniyjon, yoqdimi uyingizga? Xayrli bo'lsin, ilohim, yaxshi kuninglarda ishlatinglar. Sizlar ham kelib, shunaqa chiroyli komplektlarimizni скидка narxlarda xarid qilib olinglar. Скидка miz rost ekanmi, Keniya? Rost ekan. Man aldashyapti deb o'yladim, rostdan ekan. Ana, bizani aldayapti deb o'ylashdi. Bagema 002, hech qachon yolg'on yo'q bizada, hammasi haqiqat. Bemalol kelaveringlar, shunaqa chiroyli komplektlarimizni xarid qilib olinglar. Mana qaranglar, do'konimizda haliyam odam, bemalol kelaveringlar. Ana. O'qiganimizda aldashyapti deyishuvdi. Ana, eshityaptilarmi? Mana buni bizada har doimgidek klientlar kech bo'lishiga qaramay, hamma narsamizni sifat bo'yicha ham bomba modellar. Mana kosalarni ko'ryapsizmi, buni tiniqligini. Xayrli bo'lsin, ilohim, keyin yaxshi kunlaringizda ishlating. Sizlar ham kelib, hamma narsamizni скидка narxida xarid qilib olib ketinglar.